Xabar berganimizdek, respublikamiz bo'ylab yangi loyiha Biznes Marafon tadbirlari o'tkazilmoqda. E'tiborli jihati unda yurtimizning ko'zga ko'ringan sohada katta marralarni zabt etgan biznes vakillari o'z tajribalari, tadbirkorlik bilan samarali shug'ullanish va marketingda muvaffaqiyatga erishishda nimalarga e'tibor qaratish kerakligi haqida yoshlarga qimmatli tavsiyalarni, mahorat saboqlarini ulashadilar. Navbatdagi manzil Navoiy viloyati bo'ldi. Yoshlarni tadbirkorlikka keng jalb qilish, ularning biznes g'oyalarini va startaplarini qo'llab-quvvatlash bandlikni ta'minlashning eng qulay omilidir. Xususan davlat rahbarimiz farmoniga asosan tashkil etilgan yoshlar kelajagimiz jarayonimasi yosh tadbirkorlar uchun qulqanot bo'lmoqda. Biznes marafonda viloyatdagi tijorat banklari o'z moliyaviy imkoniyatlari haqida batafsil ma'lumot berishdi. Shuningdek, tadbirkorlik subyektlari tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar ko'rgazmasi tashkil etildi. Karmona tumanida faoliyatni yo'lga qo'yganman va bu orqali yoshlar daftarida turgan bir qancha yoshlarni ishga jalb qilganman. Korxonamiz asosiy maqsadi bozorimizga sifatli va arzon mahsulotlar ishlab chiqarish. O'ylaymanki, mana bugungi tashkil etayotgan yoshlar marafon, ya'ni biznes marafonda sizlar uchun yaxshi startap g'oyalarni berishadi va biz ularni kelajakda qo'llagan holda katta-katta g'oyalarni amalga oshiramiz. Biznes forumda respublikamizda mashhur yirik biznesmenlar tomonidan muvaffaqiyatga erishish sirlari mahorat darslari tashkil etilgani tadbirkorlikka havasmand yoshlar uchun ayni muddao bo'ldi. Ahamiyatlisi, bu yirik tadbirkorlar avval ham Navoiyga kelishgan va voha yoshlari bilan uchrashgan. Bugun ana shu uchrashuvlarning mevasi yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Navoiyda boshqa viloyatlardan boshqacha o'tadi. Men buni haqiqatdan aytaman, chunki har gal kelganimizda aura, insonlar o'zi xohlab kelishi, biznesga, ta'limga, ilmga intilishi juda ham yaxshi ko'ramiz. Haqiqatda oldinda yuradi, chunki o'zimizni shogird ham mana hozir o'zi biznes ochib, hozir qo'lida 50 dan oshuv xodimlar ishlaydi. Nafaqat Toshkentda, yoki Navoiyda ham hozir mana bizneslarni ochdi. Bundan doim xursandmiz. Navoiydagi yoshlarni bir energiyasi deymiz aman, qiziqishi bu biznes marafonga boshqacha. Bugungi yoshlarni ham ko'zida aynan o'sha olovni ko'ramiz va o'ylaymanki, mana shunaqa biznes marafonlardan keyin albatta o'sha yoshlarimizda tadbirkorliklarini ochib, kelajakda o'sha nima deydi, bir xalq xizmati tegadigan, manfaat tegadigan bir tadbirkorlikni boshlashlariga men ishonchim komil. Kun botib qorong'i tushgan bo'lsa-da, forum ishtirokchilarining munozaralari qizg'in davom etdi. Mingdan ziyod yoshlarni qamrab olgan biznes marafon haqiqiy yoshlar bayramiga aylandi. Konsert dasturi va mushaklar bazmi barchaga ko'taring kayfiyat bag'ishlash bilan birga unutilmas taassurot qoldirdi.